tizim haqida gaplashgan edik. Ko'rsatuv mavzusining kengligi, savollarning ko'pligi va unga berilgan javoblarning rang-barangligi mavzuning yakunlanmay qolishiga sabab bo'lgan edi. Shundan kelib chiqqan holda bugungi mavzuimiz Markaziy Osiyoda harbiy tarix tizimi, ya'ni harbiy tizim tarixi. Avvalambor teletomoshabinlarimizga, studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimizni va mutaxassislarimizni tanishtirib o'tsak. Xush kelibsizlar. Birinchi mehmonimiz Abduvali Norboyev, Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti katta o'qituvchisi. Bori Qodirov, Ijtimoiy Ma'naviy Tadqiqotlar instituti bo'lim boshlig'i, tarix fanlari nomzodi, dotsent. Zikr Muzaffarov, O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasi katta o'qituvchisi, dotsent, podpolkovnik. Va 4-chi mehmonimiz Abduqodir Otaboyev, aynan shu akademiyaning katta o'qituvchisi, siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori, kapitan. Xush kelibsizlar. Bilamizki, harbiy vatanparvarlik tarixi umuman bu mavzuda so'zlashganda juda ko'plab boshqa mavzularga darcha ochiladi. Shu jihatdan ham o'tgan safar ko'rsatuvimizda biz Jaloliddin Manguberdi davrigacha, ya'ni Xorazm shohlar davriga qadar harbiy ta'lim tizimi, harbiy tizim haqida suhbatlashgan edik. Ana shu joydan boshlab suhbatimizni davom ettirsak, marhamat, Boraka, siz boshlab bersangiz. Avvalo assalomu alaykum. Bugungi mana shunday ajoyib dolzarb mavzulardan bittasi ko'tarilganligiga xursandman. O'zbek davlatchiligi tarixi 3000 yillikdan oshiqroq tarixga ega bo'lgan. Mana shunday tarixga ega bo'lgan davrning o'zi harbiy san'ati ham beqiyosdir. Demak, biz ana shu o'zbek davlatchiligi tarixining harbiy san'atiga, butun harbiy vatanparvarlik jarayonlariga e'tiborni qaratar ekamiz. Dunyo tarixiy taraqqiyot davomida 5,5 ming yillik tarix davomiga bir e'tiborni qaratadigan bo'lsak, ana shu 5,5 ming yillik tarix davomida 14,5 mingdan oshiroq urushlar bo'lgan ekan. Ana shu 14,5 mingdan oshiroq urushlarning 4 milliarddan oshiroq inson nobud bo'lgan ekan. Ularning asli tagi zamini shundan iboratki, vatanni xavfsizligi, yurt tinchligi, ozodligi uchun kurashlar ana shunday katta bir jarayonlarni boshlab beradiki, chunki vatanparvarlik, vatanni himoya qilishning har bitta tagidagi asosiy narsa shudiki, yurtning sarhatlarini himoya qilish, yurtning tinchligini, osoyishtaligini, shu millatning taqdirini hal qiladigan katta bir jarayon bu harbiy san'at hisoblanadi. Ana shu harbiy san'at yuqoridagi o'tgan ko'rsatuvlarda shu dastlabki davrdagi harbiy san'atning vujudga kelish tarixiy jarayonlari to'xtatilib o'tilgan bo'lsa, bugungi ana shu o'rta asrlar davri, asosan o'sha Chingizxon davri, bosqinchiligi davri va Chingizxon bosqinchiligiga qarshi o'sha Markaziy Osiyo territoriyasidagi xalqlarning o'sha bosqinchilarga qarshi olib borilgan kurashlar zaminida harbiy san'at darajasi qanaqa yuksalib bordi yoki o'sha bizning yurtimizdagi ana shu harbiy soha qanaqa o'zgarib rivojlanib borganligini ana shu olib borilgan mug'ul bosqinchilariga qarshi kurashlar zaminida ko'rishimiz mumkinki, buni aynan o'sha Xorazm shohlar sulolasining eng ko'zga ko'ringan vakili o'sha Jaloliddin Manguberdi timsolida va shuning bilan bir vaqtda ya'ni o'sha Xo'jand hokimi bo'lib kelgan Temur Malik timsolida ko'rishimiz mumkinki, bular o'sha xalqning ozodligini ya'ni shu mug'ul tatarlar mug'ul bosqinchilarga qarshi olib borgan kurashlar zaminida ana shularning olib borgan qahramonona kurashi harbiy san'atda ham juda katta o'zgarishlar olib keldiki, bular ayniqsa shunday katta bir kuch bilan butun katta territoriyalarni egallagan o'sha mug'ullarga qarshi olib borilgan kurashda harbiy san'atning qanchalik darajada kuchli ekanligini Jaloliddin Manguberdi o'zining kurashlari zaminida ko'rdik. Ya'ni birinchidan biz yuqorida qayd qilamizki, so'zsiz o'sha harbiy san'at jarayonida o'sha olib borilgan kurashlarda birinchi qurollarning harbiy qurollarning yanada takomillashib borganligi, shuning bilan bir vaqtlar ayniqsa ular ko'proq biz harbiy san'atning rivojlanishi dastlabki davrdan keyingi davrlargacha, o'rta asrlardan keyingi davrlargacha otlarning harbiy yana o'sha harbiy sohaga ko'proq jalb qilinganligi. Chunki bilamizki,
Xitoy tarixida xitoyliklar o'sha Farg'onaga birinchi dastlabki paytlarda otlarning samoviy otlar yoki mana shu otlarning harbiy san'atda juda katta bir rol o'ynaganligi uchun Farg'ona territoriyasiga, vodiy territoriyalariga ana shu xitoyliklar o'sha otning egallab olish natijasida olish uchun ana shunday yurishlar qilganligini tarixda yaxshi bilamiz. Demak, ana shu Jaloliddin Mangiberdining ham o'sha Sind daryosi bo'yidagi qahramonona kurash olib borgan mo'g'ullarga qarshi olib borganligini, ana shu yerdagi harbiy san'atining o'zining oz sonli qo'shini bilan mana shunday katta qahramonona kurash olib borganligini o'sha Nasafiyning o'zining ko'pgina asarlarida mana shunday katta bir qahramonliklari ko'rsatib berilganki, so'zsiz o'sha qalalarning ya'ni Xorazm shohlar qalalarini himoya qilish jarayonida ya'ni shu Jaloliddin Mangiberdining olib borgan kurashlari so'zsiz juda katta qahramonlikka ega bo'lganligini tarix yaxshi biladi. Va qolaversa Timur Malikni ham ana Xo'jand hokimi, Xo'jand qalasida katta bir qahramonliklar olib borganliklarini o'sha harbiy san'atning nihoyat darajada kuchli bo'lgan. Chunki birinchidan qurol-yarog'lar asosiy o'sha harbiy san'atda o'zining rolini ko'rsatadigan bo'lsa, ikkinchidan harbiy taktikani egallagan o'sha lashkarboshilarning roli o'sha harbiy sohada juda katta asosiy rol o'ynaydi. Chunki o'sha Jaloliddin Mangiberdining harbiy taktikasi ham keyingi davrlarda ham o'rganilyapti. Bugungi kunda ham mana shu Jaloliddin Mangiberdining olib borgan harbiy jarayonlardagi taktikalari bugungi o'sha harbiy sohamizda mukammal o'rganishga harakat qilinyapti. Demak, ularning olib borgan kurashlari so'zsiz har sohada o'sha harbiy sohadagi erishilgan katta bir yutuqlarning natijasi deb qarashimiz kerak. Chunki o'zidan o'zi Jaloliddin bo'lib qolmadi. U harbiy sohani mukammal egallaganligi uchun ham mana shunday katta qahramonliklar ko'rsatib, uzoq vaqt mobaynida mo'g'ullarni ustidan katta-katta g'alabalarni qo'lga kiritishga erishganligi uning harbiy san'atni puxta egallaganligidan dalolat beradi. Rahmat. Abdulvali aka, agar qo'shimcha bo'lsa, aynan Jaloliddin Mangiberdi yoki Timur Malik. Endi jasoratlari to'g'risida. Markaziy Osiyoda harbiy tizim tarixi haqida gapirar ekanmiz. O'zbek harbiy jang san'ati tarixi degan bir tushunchaga e'tibor berayotgan bo'lsak, ulkan bir tarixga e'tibor berayotgan bo'lsak, harbiy tizimimizda mavjud bo'lgan insonparvarlik g'oyasining singib ketishi bu harbiy san'atimizni yuqori darajada ko'rsatadigan eng katta omillardan biri deb hisoblaymiz-da. Masalan, tarixga e'tibor berayotgan bo'lsak, o'sha chetdan bostirib kelgan chet el qo'shinlari, masalan, Aleksandr Makedonskiy, Chingiz Xon qo'shinlari yoki boshqa qo'shinlarni bostirib kelayotgan bo'lsa, oddiy askarlar, oddiy o'sha lashkarlar bu inson sifatida qaraladi. O'sha davlat siyosatini amalga oshiruvchi fuqarolar, o'sha amalga oshiruvchi kuch buni bostirib kelishiga, urush qilishiga ularning ayblab mumkin emas. Shuning uchun azaldan bizni tariximizga bir e'tibor berib qarayotgan bo'lsak, askar yoki o'sha lashkar yarador bo'lsa, yoki biron bir jarohat yetgan bo'lsa, yoki o'zini qurolini tushirib, qo'lini ko'tarib taslim bo'layotgan bo'lsa, bizda ularga nisbatan ortiqcha hali harakat bo'lmagan. Ya'ni insoniylik g'oyasi azaldan bizda birinchi o'rinda turgan. Ayniqsa bu harbiy sohada ham. Masalan, deylik, Aleksandr Makedonskiy bostirib kirgan paytda Aleksandr Makedonskiyning eng yaqin lashkar boshilaridan biri Spitamen bilan to'qnash keladi. Mana shu to'qnashda Spitamen qo'shinlari ularni yengib, Aleksandr Makedonskiyning o'sha bosh qo'mondonni yarador bo'lgan holda askarlar kelib urushayotgan paytda to'xtatib, o'zi chekinib turib bir mahallaga, qishloqqa tashlab ketadi. Bu askar shuni xo'p davolab odam sifatida qilinglar deganda o'sha qishloqdagi mahalla oqsoqoli deymizmi, o'sha qishloqdagi rahbarlar, odamlar unga xuddi odam sifatida qaraydi. Harbiy jangchi sifatida, bosqinchi sifatida qaramaydi. Inson turibdi bu yerda degan g'oya bilan qaraydi. O'shanga xo'p davolaydi, oziq-ovqat beradi, dam oldiradi. O'shani nima qilgandan keyin Aleksandr Makedonskiyni shu qo'mondonga bo'lgan ehtiyoji seziladi va natijada izlab topish uchun o'zini odamlariga buyruq berganda ular izlab kelib shu qishloqdan topishadi, uni olib borishadi. Shunda o'sha lashkar boshini atrofida turgan boshqa askarlar, o'sha lashkar boshchilar Spitamen haqida yomon gap gapirayotgan paytda aytadi: "Sizlar u haqda bunday yomon gap gapirmaysizlar.
O özünü hakiki insan ekanligini ko'rsatdi. Biz olib borayotgan harakatlar, harbiy nimalar, bir siyosiy tuzumning yo'nalishi. Lekin biz inson, u bizga inson sifatida qaraldi. A bugun aynı şey inson sifatida qaralishi xalqaro huquq normalarida qurolli to'qnashuvlar huquqini beradi. Bugun aynı shu narsada mamlakatimizni o'sha 1993 yılda xalqaro huquq normalarini e'tirof etishi, ayniqsa qurolli to'qnashuvlar huquqini e'tirof etilishi bu o'sha harbiy jang san'atining markazida u kim bo'lishdan qat'iy nazar inson ekanligini ko'rsatadi. Xuddi shu narsa bizning dini qarashlarimizda ham, shuningdek islom ta'limotida ham mavjud bo'lganligi uchun ham o'sha Chingizliklar bostirib, Mo'g'ullar bostirib kirgan paytda Jaloliddin Manguberdinlarga bo'lgan qarshi kurash paytida Temur Malikni ularga bo'lgan qarshi kurash paytida Amir Temurni bo'lgan ularga qarshi kurash bosqinchilarga yoki boshqa intervensiyalar davomida u kim bo'lishdan qat'iy nazar inson sifatida qaralish kerak. U yaradormi? Yarador bo'ldimi? Qo'lidan qurol tashladimi? Uni inson sifatida qabul qilinish kerak degan narsa bor-da. Ortiqcha nima deydi? Talofat yetkazish. Ortiqcha nobudgarchilikka yo'l qo'ymaslik. Uning o'zi bizning harbiy jang san'atimizni uni tarixini asosiy o'zaklaridan birini tashkil qiladi deb o'ylayman. Ya'ni insonga bo'lgan inson bu chunki inson hayotini hech kimdan olib qo'yish haqqi yo'q deb qaraladi. Shunday qaralgan bizda. Bugungi kunda ham armiyamizdagi, bugun mudofaa tizimimizdagi, qurolli kuchlarimizdagi eng asosiy g'oya, shuningdek professional armiyani shakllantirishdagi eng asosiy g'oya xalqaro insonparvarlik g'oyalari aks ettirgan holda xalqaro qurolli to'qnashuvlar huquqiga amal qilishdan iborat bo'lyapti. Bu bizning shu azaldan qo'llanib kelgan qanday jang san'atimizning muhim tamoyillaridan, muhim omillardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Rahmat Abdulvali aka. Zikriga bevosita shu Xorazm shohlar davlatini vujudga kelishi, uni aynan Chingiz yillar bilan to'qnashuvi, Chingizxon bilan Alovuddin tashni, Muhammad Xorazm shohi, ana undan keyin javobni menga berdiga o'tsak, yoki Abduqodir aka yoki Zikr aka yuzlanib. Qo'shimcha qilmoqchi edim, mana bu harbiy san'at bo'yicha bu yerda albatta juda ham yaxshi gaplarni aytishdilar ustozlarimiz. Mana biza mashg'ulot o'tayotgan payt kursantlarimizga yetkazamizki, harbiy san'atni o'rganish bo'yicha, jang san'atini deylik to'g'rirog'i. Bu e'tibor bergan bo'lsangiz, 4-chi kurs hamda yuqori kurslarga biz harbiy san'atni, tarixni ochib berishga harakat qilamiz. Nima uchun? Chunki qarang, ular 1-chi, 2-chi dastlabki kurslarda umuman harbiy ta'limni o'rganishni boshlashadi. Masalan, bular fanlarni agar e'tiborga oladigan bo'lsak, taktika fani, otish tayyorgarligi, qolaversa yana harbiy fanlarimiz juda ham ko'p, zirhli texnikalarni haydash va hokazo. Men buni mana shuni misol keltiryapman. Men o'zim taqqoslab misol aytishim mumkin. Qachonki men birinchi marta o'sha qurollardan, ya'ni o'qotar qurollardan otgan paytimda menda bir qanaqadir bir tuyg'u paydo bo'ldiki, haqiqatan ham men shu jang harbiy san'atni o'rganish men uchun bir kerak ekanligini tushungan ekan. Biz ana shu qarang, e'tibor bering, kursantlarimizga bugungi kunda mana qahramonlarimizni o'rgatayotgan paytimizda uning qanchalik muhimligini aytuvchimiz bo'lsa kerak. Chunki birgina misol Jaloliddin Manguberdi haqida gapirib o'tib ketyapmiz. Uni taktikasi deymiz yoki bo'lmasam Amir Temurning strategiyasi haqida gaplashamiz. Buni o'zgacha farqi bor albatta. Endi taktikasi deganda o'sha janglarda qo'llagan usullarni haqida gaplashamiz. Endi usullarda keladigan bo'lsak, mana birgina misol Parvonda bo'lib o'tgan janglarni aytaylik. Birgina misol aytish mumkinki, o'sha joyni tanlash. E'tibor beringda, masalan o'sha toshloq yerlarda Jaloliddin Manguberdi Chingizxon Shiki Hutuhu bilan olib borgan janglarda o'sha joyni qanchalik bir muhimligi. Otliqlar o'sha yerda harakatlanish juda ham murakkab bo'lgan paytda. Otni ipini o'sha beliga bog'lab askarlar piyoda ravishda jang olib borgan. Qarabsizmi, bu yerda ham hozir bugungi kunda ham agar zamonaviy jang nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, har bitta komandir qaror qabul qilayotgan paytda albatta o'sha joyni e'tiborga olish kerak. Masalangina o'sha birgina toshloq yergina emas, jang olib boradigan hududga atrofdagi omillarni ham inobatga olish kerak bo'ladi-da. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerda shunga ham e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Rahmat. Endi Xorazm shohlar davlati haqida, chunki asosiy e'tibor, asosiy maqsad sifatida xuddi Jaloliddin Manguberdi bir qorong'u tundan portlab chiqqan yulduzdek ko'rinadi, vaholanki shu yulduzni yonishiga yon atrofdagi yulduzlar, ya'ni umuman Xorazm shohlar davlatini harbiy taktikasi ham sabab bo'lgan edi.
Marhamat. Juda ham to'g'ri fikr bildirib o'tdingiz. Haqiqatan ham Xorazm shohlar davlati o'zbek davlatchiligi tarixidagi juda ham bir muhim bir o'z o'rniga ega deb olamiz. Chunki aynan Xorazm shohlar davlati o'sha o'rta asrlardagi aynan o'zbek davlatchiligini bir yuqori pog'onaga ko'targanligi bilan va o'sha egallagan hududlar nuqtai nazaridan olib qaraganda o'sha Bag'doddan boshlab, demak, bu yog'i Xitoygacha bo'lgan hududlarni o'z demak bayrog'i ostida birlashtirgan edi. Va bu jarayonda o'sha haqiqatan ham Xorazm shohlar davlatini yuqori darajaga ko'targan Alovuddin Takash bo'ladigan bo'lsa, undan keyin aynan hududlarni eng yuqori keng hududlarni egallagan davri Muhammad Xorazmshoh davriga to'g'ri keladi. Aynan o'sha 1200-1220-yillar. O'sha Jaloliddin Mangiberdining otasi va bu davrda aynan Xorazmshohlar davlatida aynan harbiy san'at nuqtai nazaridan nimalarga erishilgandi, nima uchun bu yutuqlarga qo'lga kiritilgan deydigan bo'lsak, bu yerda eng katta ustunlik albatta o'sha otliq qo'shinlarga juda katta urg'u berilganligi, otliq qo'shinlarni imkoniyatidan to'laqonli foydalanilganligida ko'ramiz. Va bu borada o'sha qo'shinlarni tarkibiy tuzilishida ko'plab islohotlar amalga oshirilgan va eng asosiysi bu jarayonda o'sha bilamizki, ko'plab o'sha ko'chmanchi qabilalarni an'analari, urf-odatlarini aynan o'sha armiyada qo'llanilganligi, bevosita o'sha albatta Xorazmshohlar davlat tarkibidagi o'sha qang'li, qutchoq va boshqa juda ko'plab o'sha qabilalarni o'sha harbiy nuqtai nazardan erishgan yutuqlarini o'sha bu armiyaga o'sha Xorazmshohlar armiyasiga kiritgan. Aynan bu jarayonda aynan aytib o'tishimiz kerakki, Xorazmshohlar davlatida aynan Jaloliddin Manguberdini yetishib chiqishi bu nima bilan bog'liq deydigan bo'lsak, albatta bu yerda ichki kurash juda kuchli edi. Davlat juda katta bo'lgan va bu jarayonda aynan o'sha qabilalar o'rtasidagi kurash va ularni hokimiyatga ta'sir etish jarayonidagi aynan bir taraf aynan o'sha bilamiz, hozirgi kunda mana serialda ham ketyapti bu kurashni endi oddiy xalqimiz uchun o'sha Turkan Xotun va u boshchiligidagi demak shimoliy qismda, davlat shimoliy qismida joylashgan ko'chmanchi qabilalar bir taraf bo'lsa, demak janub qismi aynan o'sha turkmanlar va ular bilan bog'liq aynan Xorazm shohlarida o'zi o'sha markaziy hududlarini egallagan hududlardagi urug' qabilalarni o'zi bir taraf bo'lganligi, aynan bu jarayondagi kurash uni yoshligidan chiniqib yuqori bir o'sha sarkardalik mahoratini yetishishiga olib kelgan edi. Va bu holat aynan o'sha Chingizxon duch kelgan paytda o'zidan mo'g'ullar bilan to'qnashuv holat kelganda Jaloliddin Mangiberdin strateg sifatidagi mahorat namoyon bo'ladi. Aynan otasiga birinchi va haqiqiy bitta to'g'ri yo'lni ko'rsatgan edi. Aslida u inobatga olinmagan. Aynan mo'g'ullarga qarshi biz butun qo'shinni birlashtirgan holda mamlakatni birinchi chegarasida kutib olishimiz kerak degan, aynan Xo'janddan avval aynan o'sha Farg'ona vodiysiga yetmas mana shu hududlarda biz kutib olishimiz kerakligi va o'sha orqali biz ularni to'liq tormor eta olamiz. Chunki haqiqatan ham Xorazmshohlarni qo'shini son nuqtai nazaridan mo'g'ullardan deyarli 2 barobar ko'p edi. Ya'ni mo'g'ullar deyarli 200 ming qo'shin bilan kelgan bo'lsa, o'sha paytda ayrim ma'lumotlarga ko'ra, o'sha tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, demak 400-450 ming atrofida Xorazmshohlarni qo'shinlari mavjud edi. Ularni birlashtirib kurash. Aynan bu aynan harbiy san'at nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bu strategiyani nazarda tutardi. Keyingi bevosita hozir Zikr aka to'g'ri aytib o'tdilar, o'sha Parvon jangida aynan taktika nuqtai nazaridan ikkala tomon ham asosan otliq qo'shinga tayanardi, mo'g'ullar ham Xorazmshohlar ham, lekin bu yerda ustunlik o'sha joyni to'g'ri tanlab olingan. Aynan 45 minglik mo'g'ul qo'shinini mag'lub etilishi bu o'sha mo'g'ullar qo'shinini shu o'sha 1224-yilgacha bo'lgan davrdagi g'alabali yurishini demak to'xtatgan. Ya'ni mo'g'ullarda ham o'sha paytda tushuncha bo'lganki, mo'g'ullarni yengib bo'lmaydi degan. Shunchalik qo'rquv xalqqa va umuman dushmanga nisbatan shu yoyilgan. Ya'ni demak mo'g'ullar yengib bo'lar ekan bu narsani o'sha otni yonida turib, demak joyini to'g'ri tanlagan holda demak g'alaba qozonganlik. Keyingi jihati bevosita o'sha haqiqatan ham Sind daryosi bo'yidagi jangda ham aslida juda ham muvozanatda o'sha jangda jarayonni qanday kechishini, o'sha joyda hududni
oxiri daryoga taqalib qolish mumkinligini ham Jaloliddin Manguberdi juda yaxshi bilardi. Lekin aslida o'shani hisobga olib jangga ham kirdi, g'alaba ham qozonayotdi. Faqat bu yerda o'sha Mo'g'ullarni, demak 10 ming kishilik zaxiradagi qo'shini aslida jangda taqdirini hal qilib qo'ygani. Kelib qo'shilgan sabab. Chunki Jaloliddin Manguberdi zaxira yo'q edi-da. Ana shu nuqtai nazardan olib qaraganda, demak, haqiqatan ham Jaloliddin Manguberdi va Timur Malik va ularning keyingi faoliyati endi bu davom etdi. Masalan, 1231-yilgacha davom etdi. Va Jaloliddin Manguberdi Morovnahr boy berilgandan keyin, Xuroson boy berilgandan keyin bu kurashni Iron hududlarida va keyinchalik demak Kavkaz hududlarida, hatto o'sha yerda Kavkazda ma'lum bir vaqt bir taxminan bir 4-5 yillar davomida alohida davlat barpo etganligi, demak tarixiy manbalarda qayd qilingan. Bu o'z-o'zidan Jaloliddin Manguberdini o'zbek jang san'atiga va umuman qo'mondon sifatida juda katta hissa qo'shganligini e'tirofi deyishimiz mumkin. Zikrga qo'shimcha bormi? O'tmoqchi edim berdi o'sha taktik usullar haqida Jaloliddin Manguberdining. Sind daryosining bo'yida bo'lgan janglari 1221-yilda. Yerda qarang, jangovar tartibiga yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak, jangovar Jaloliddin Manguberdining qo'shinlari orqa tomoniga o'sha Sind daryosi joylashgan. Son jihatdan juda ham ko'p bo'lgan Mo'g'ul qo'shinlari Jaloliddin Manguberdining qo'shinini o'rab olishadi. Unga chiqishga imkoniyat yarata olmaydi-da. Bu yerda shunday bo'lishiga qaramasdan Jaloliddin Manguberdi Chingizxon qo'shinining markaziga juda ham qattiq zarba beradi-da. Bu masalan eng kuchli bu himoya hujum degan deyiladi-ku, aynan mana shu markazga zarba berib, u markazni yorib o'tadi ham. Qarangki, u Chingizxon tomonidan yaratilgan kuchli bir pistirma yaratilgan evaziga Jaloliddin Manguberdining qo'shinlarini yana qo'shib olishga harakatladi. Endi bu yerda yana bitta jang san'ati borda, taqib jangi deb aytiladi bu narsa. Biz taktikada ko'p ishlatamiz bu narsani. Taqib jangini ham bu o'zgacha bir nimasi bor, usullari bor. Taqibda bo'lgan janglar bu ko'proq mag'lubiyatga uchratadi nimani, qo'shinni. Bunday ham Jaloliddin Manguberdi qo'shinni saqlab qolishga harakat qiladi. I endi iloji yo'q, qanchalik ustunlikka ega bo'lmasin, oxiri o'sha Sind daryosiga qo'shinni sakrat, o'tib ketishga majbur bo'ladi. O'zi umuman Markaziy Osiyoda harbiy tarix tizimiga nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan qabilalar uyushmasining bir tarafda uyushganligi ko'p hollarda jangni taqdirini hal qiladigan lahzalardan biri hisoblanadi. Umuman shu qabilaviy yondashuvni o'rganilishi qay ahvolda hozirgi kunda O'zbekiston tarixida yoki harbiy san'at tarixida buni o'rganish qanchalik muhim? Ya'ni qabilalar uyushmasi va hozir to shu kunga qadar qaysi O'zbekistondagi qabilalar aynan bu harbiy tizimdagi harbiy qatlamga oid bo'lgan qabila edi. Hech qachon o'zini tug'ini yoki bayrog'ini yerga tushirmagan. Shunday bormi shakllangan genetik jihatdan? Tarixda bilamiz mana g'alib deganlarni, sulh deganlar, bular o'zi oddiy jangchi bo'lgan bular. Shu jangchilar keyinchalik davlatni boshqarish darajasiga chiqib bordi-da bular. Boshqar davlatni boshqarish daraja. Mana mamluklarni qarang. Mamluklar ham o'sha Misrni katta bir davlatni boshqardi. Shu bizning yurtimizdan chiqqan o'sha jangchilar borib o'sha katta bir nima davlatni boshqarish darajasiga yetishib bordi. Endi mana e'tibor bering, o'sha Amir Temurga ham bir e'tibor beradigan bo'lsang, uning otasi ham Bahodir Tarag'a ham o'sha katta bir qabilani, o'sha katta bir o'sha territoriyadagi kesh atroflar, Xo'ja Algar katta bir amir o'sha joylarni idora qilish bilan bir vaqtda harbiy san'atni puxta bilgan kishi bo'lgan edi. Ana shuning zamrida mana shunday bir Amir Temur shakllandi-da. Buni e'tibor bersangiz, Amir Temur haqida Yevropada 500 dan oshiq asar bitilganda, Yevropada 500 dan oshiroq bo'ladigan bo'lsa, Osiyoda 900 dan oshiroq asarlar bitirgan. Buning juda katta qismi o'sha Amir Temurning harbiy san'atiga bag'ishlangan asarlarni ko'rishimiz mumkin. Chunki Sovet tuzumi davrida ham, undan oldingi davrda ham Amir Temurning harbiy taktikasi, harbiy san'atiga doimiy murojaat qilinib kelingan. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, Napoleon Bonaparte ham Amir Temurning harbiy taktikasi, harbiy strategiyasiga alohida e'tibor bilan qaragan va shuning bilan Napoleon Bonaparte katta yurishlarda g'alabalarni qo'lga kiritganligini ko'rishimiz mumkin. Sovet tuzumi davrida ham o'sha Sovet tuzumining
harbiy akademiyalarda ham Amir Temur taktikasi 25 soat o'qitilgan. Alohida dars. Alohida dars sifatida o'qitilib kelgan. Endi Amir Temurni o'sha taktikasiga bir e'tibor qaratadigan bo'lsak, Amir Temur hokimiyat tepasiga kelgunga qadar o'li ham harbiy san'atni yaxshi egallagan. Ana shu o'zining qabilasini, o'zining urug' aymoqlarini, yaqinlarini, qarindoshlarini o'zining birgalikda jangda ishtirok etish bilan ma'lum bir territoriyalarda qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Va shu mo'g'ullarning ham nima ishonchini qozala oldi o'sha. Xorazm shohlar davriga qaytsak-chi, aynan o'sha. Agar Xorazm shohlar davriga bir e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, Xorazm shohlar davrida endi Xorazm shohlar davlati mana shu Muhammad Xorazm shoh davri, Anushtuginlar davlati. Xorazm shohlar davri 20 million aholi bo'lgan. E'tibor bering. Mo'g'ullarda 700 ming aholisi bo'lgan. Lekin aynan o'sha 20 million aholida ham aynan harbiylashgan qabilalar uyushmalari bo'lgan edi. Mana shu 20 million aholini alohida alohida o'sha biz yuqorida qayd qilgandik, ma'lum bir urug'lar, masalan, o'sha turkmanlarda, chunki Jaloliddin Mangiberdi onasi Oychuchuk o'shani turkman bo'lganligi sababli turkmanlarning o'zini katta bir qavmni birlashtirgan va shuningdek, ya'ni biz yuqorida qayd qilgandik, turkon xotin atrofida ma'lum bir yurishlar va endi Muhammad Xorazm shoh uning atrofidagi bütün katta bir teritoriya, katta bir teritoriyalarni ma'lum bir urug' aymoqlarga bo'lib bergani. Masalan, bir e'tibor bering, Amir Temur bir qabilani qo'lga kiritganda, qabila boshlig'i kelib Amir Temurga shunday Islom Karimovning yana nima bir asarda qayd qilinadiki, agar Amir Temurga murojaat qilib, agar sen savdogar bo'lsang, meni sotib yubor. Agar sen qassob bo'lsang, meni so'yib yubor. Agar sen adolatchi bo'lsang, adolatni qo'ygin deb. Shu Amir Temurning adolatliligi shunda ko'rinadiki, shu qabilaning boshlig'i, harbiy kishi bo'lgan boshlig'ini g'ozat qilib, shu qabilaga bosh qilib qo'yadi va shu qabilani butun o'sha Amir Temurning davlatini ma'lum bir qismini o'sha yerda himoya qilishga yo'naltirgan bo'ladi. Demak, har bitta qabilada, har bitta urug'da o'zining ma'lum bir ya'ni jang san'atini mukammal egallagan qabilaning harbiy jangchilari va uning boshliqlari bo'lgan. Xuddi shunday Amir Temurning olib borgan jang san'atida shu narsani ko'ramizki, Amir Temur ham yuqorida qayd qilgandik, shu butun 27 ta davlatni ya'ni o'ziga birlashtirgan bo'lsa, o'zining o'sha birinchi to taqqa kelgancha bo'lgan davrdagi olib borgan siyosatidagi harbiy sohadagi siyosati va taxtdan keyingi davrdagi 35 yillik umr davrida harbiy jarayonlarda ham uning harbiy san'ati juda ham mukammallashib, takomillashib borganki, ana shu har bitta qaysi bir territoriya bo'ladigan bo'lsa, siz yuqorida qayd qilgandek qabilalarning boshliqlarini o'sha qo'shinga yoki o'sha ma'lum bir jang olib borilayotgan joylarga boshliq qilib qo'yganligini ko'rishimiz kerak. Xuddi shunday Amir Temur ham yuqorida qayd qilgandek ma'lum bir fasllarda jang olib borgan. Ko'proq u 3 faslda biz yuqorida qayd qilamiz, bahorda, yozda, kuz fasllarida janglar olib borganligini ko'ramiz. Endi Amir Temurning taktikalari, strategiyasi, boshqasi juda katta katta bir ilm bu. Buni o'rganadigan bir alohida bir mavzu. Endi o'lang davrida o'sha to'plarni kashf qilishi, akoplarni kashf qilish, bo'g'riqlarni kashf qilishi va shu fillardan foydalanish san'ati, otdan foydalanish san'ati va shuning bilan bir vaqtda u qo'shinlarning turli sohalarga, masalan, olaylik quruqlikda, cho'lda, suvlikda va shuning bilan bir vaqtda ya'ni olib borgan kurashlarini qaysi darajada, qaysi sohada joylarning muhitiga qarab, tog'lik bo'lsa tog'da, cho'llik bo'lsa cho'llik zonalarda, yana o'sha yomg'irlik boshqa joylarda mana shunday harbiy o'zining qo'shinlarini shunday qilib tashkil qilgan. Nafaqat harbiy o'shalarda, balki shunday Amir Temurda harbiy san'atni egallagan ayollarni, harbiy ayollarni shakllantirgan va katta qo'shinni ma'lum bir qismini o'sha ayollarda ham o'sha harbiy san'atga yo'naltirilganligidan dalolat beradi. Ikkinchidan, Amir Temurning o'sha harbiy san'atida shu narsa borki, birinchi endi biz endi har bitta joyning
yani müdafaa inşaatlar. Amir Temur davrida müdafaa inşaatlar. Köpüçe biz şimdi merkezi bulgen Samarkand 34 hektardan ibaret bulgen katta bir harbi inşaat bunyod qilganligini ko'rishimiz mumkin. İkinciden o'sha biz mana Sirdaryo bo'yidagi o'sha mana kentni ko'rishimiz bu harbi o'sha mug'ullar buzib tashlagandan keyin Amir Temur uni nima qildi? Tikladi. İkinciden o'sha inshootlarning o'sha mudofa inshootlarining atroflari qanaqa qilib himoya qilinish kerak bo'lgan bo'lsa, o'sha qadimdan o'sha o'rganilib kelgan mudofa inshootlari mana shunday shakllantirdi. İkinciden o'sha harbiy sohani yanada rivojlantirish borasida buning ramzlari muhim rol o'ynaganda. Bayroq. Albatta. Hatta qo'shinlarning ham o'zini alohida bayroqlari bo'lganligi. Uning abayiga biz aytamizki, mana Registondagi sherning tasviri bilan quyoshning tasviri. Ana shunday ko'rinishlarda. Endi bayroqni qanaqa qilib o'sha jang maydonida egallashi. Hali hanuzgacha O'zbekiston Respublikasini Qurolli kuchlar akademiyasining ma'lum bir bo'lagida qo'llaniladi. Ya'ni Registondagi sher quyosh tasviri. Ikkinchidan o'sha jang maydonida har xil yani o'sha nog'oralar shuning bilan bir vaqtda har xil shovqin soladigan nima shunday musiqachilar bo'lganki musiqachilar orkestr bo'lganki bular o'sha birinchidan orkestr endi ma'lum miqdorda o'sha joydagi o'sha mudofa jarayonlarining ko'rinishini aks ettiradigan o'sha musiqachilar bo'lgan bo'lsa ikkinchidan o'sha jangga kirish oldidan shunaqa shovqinlar bilan beradigan ularni vahimaga tushiradigan dushmanlarni vahimaga tushiradigan shunaqa shovqinlar beradigan orkestrlarning bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin uchinchidan uning biz endi hozir razvedkasi deymizmi? Amir Temurning razvedkasi shunchalik darajada kuchli bo'lganki, o'sha olib boriladigan qayerda jang harakatlari olib boriladigan bo'lsa, mana biz 3'te yürüyüşünü bilemiz indi 3 yıllık 5 yıllık 7 yıllık yürüyüşlerini bilemiz indi bu cereyanlarda hayırge yürüyüş kılıngan bosa jüde katta muhdarda hareketlerde katta galabalarını kolge kırtken indi kolge kırtış cereyanı şundan var ki aynen uruşlardın asasi kısmı da Amir Temur'un uzu iştirak etken de mesela Kırım'ın açtı mı o şey Amir Temur'un uzu cenge kırken Amir Temur'un uzu bir yandın asarını okuyanımızda hem kuramız ki Amir Temur'un özü 71 marta jarohatlangan ekan. Demek özünün o'sha jangga kirishi o'sha jangchilarni qo'shinni ham ruhlantira olganda. Ruhlantira olgan chunki davlat boshlig'i va qolaversa bosh ya'ni o'sha qo'mondon o'sha o'zi jangga kirib, o'zi jangni boshda. Uni endi bir tarmoqlari bor, uni boyagi Amir Temur'un o'sha katta qanotda uning boshqa mana shunday katta bir g'alabalarni qo'lga kiritishda uning harbiy san'ati shunchalik darajada kuchli bo'lganki, biz yuqorida qayd qilamiz, urha degan narsa ham mening nazarimda o'sha Amir Temur davridan yetib kelayotgan bo'lsa kerak, urha butun dushmanni vahimaga tushirish, dushmanning mana qanday. Mana shunday jarayonlarda ko'proq biz yuqorida yana qayd qilamizki, ya'ni o'sha biz aytayotgan qabilalarning boshqalarining hatto g'alabani qo'lga kiritgandan keyin o'sha g'alabada erishilgan natijalarni o'sha jangchilarga ma'lum bir qismini bo'lib bergan. Masalan biz o'sha Samarqand hayg'oli Xurshid Davronda bir badiiy tarixiy bir kitobi borki shunda ko'ramizki 1398-99 yillarda Hindistonga qilingan yurishda Hindistondan katta g'alaba bilan kelganda o'sha birinchi Termizda Muhammad Tarag'ay kutib olar ekan Amir Temurni. U o'sha buvisi bilan birgalikda kutib olganda juda katta bir yarmarka tashkil qilingan. O'sha yarmarkada o'sha Amir Temur Muhammad Tarag'ay kichkina bo'lganligi uchun qo'ldan yetaklab Dehlidan qo'lga kiritilgan qilichni unga sovg'a qilmoqchi bo'ladi. Qilichni. Demak, o'sha qilichni sovg'a qilmoqchi bo'lganda Muhammad Tarag'ay yo'q bobojon biz menga o'sha mana bu narsani sovg'a qilsangiz bo'ladi deb o'sha nima osmon jismlarini o'rganayotgan astrologlarni o'ziga murojaat qildi. Juda ko'plab harbiy o'ljalarni ham qo'lga kiritib kelganligini ko'rishimiz. Ikkinchidan
bu şey harbiy jarayonlarda, hozir bir minut. Harbiy jarayonlarda şu erişilgen yutuqlar bilen bir vaqtda harbiy kiyimler ham, harbiy kiyimler ham muhim rol o'ynagan da. Ularning harbiy kiyimin qanchalik darajada kuchli ekanligini, savodlarining kuchli ekanligi boshqa hatto keyinchalik o'sha harbiy kiyimlar kiyilib yurish darajasigacha borganligi bu Amir Temurning harbiy sohada juda katta bunga kiritgan taktikasi, strategiyasi bugungi kunda ham muhim ahamiyat kasb etib turadi. Rahmat siz umumiy mazmundagi ahvoldan bu xabarligingizni va ma'lumot kengligini qayd etib o'tdingiz, lekin aynan qabilalarni o'sha jangdan keyin o'ljalarni kesimida ham ularni roli katta bo'lgan. Chet elda xususan shu Yevropa tarixshunosligida case study deyiladi, ya'ni biror bir misol tariqasida ko'rsatib yoki tushuntirib bersak, yanada teletomoshabinlarimizga aniqroq ma'lumot berib o'tgan bo'lardik. Chunki bevosita tarixiy savol ko'rsatuvi shu tarixiy haqiqatlar jarchisi deb nomlanadi. Marhamat Abduqodir aka. Haqiqatan ham mana o'sha qabilaviy munosabatlar o'zi aslida aynan o'zbek davlatchiligi tarixida juda ham katta o'ringa ega. Gohida jangi taqdirini ijobiy hal qilgan, gohida esa salbiy. Xuddi shunday. Aynan shu jihatdan men to'xtalib o'tmoqchi edim. Aynan o'zi masalan, barcha markazlashgan davlatlarni tashkil etilishda ma'lum bir qabila o'zining harbiy an'analarini bir yuksak darajaga ko'targanligi bilan birinchi o'ringa chiqadi va o'sha davlat tashkil topgan. Va bularni o'sha davlatlarning nomlanishida ham ko'ramiz. Masalan, aynan o'sha Xorazm shohlar davlati, Anushteginiylar davlati ham deyiladi, chunki sulola o'sha Anushtegindan boshlandi. Va ular o'sha o'z harbiy an'analarini butun o'sha yoya oldiki va bu juda ham katta rol o'ynadi mamlakatni birlashtirishda. Shu bilan birgalikda juda to'g'ri aytayapsiz, o'sha davlatlarni keyingi, demak, birlashtirish jarayonida qabilalar qanday rol o'ynagan bo'lsa, keyin parchalanishda ham kerak bo'lsa, o'sha aynan qabilaviy munosabatlar tufayli keyin parchalanishga yuz tutgan. Aynan Xorazm shohlar davlatidagi qabilaviy munosabatlarda o'sha qo'shinda ko'pchilikni tashkil etgan aynan o'sha turkon xotin mansub bo'lgan qipchoqlar, qanqliklar kabi qiyotlar va bular hammasi katta rolga o'ynagan, ya'ni qo'shinda tarkibida ko'pchilik tashkil etganligi uchun. Va bu aynan o'sha qabilaviy munosabatlar kerak bo'lsa, joyiga kelganda o'sha Xorazm shohlar davlatidagi parchalanishga sabab bo'lgan edi. Endi bevosita aynan siz aytib o'tgan keys nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, Jaloliddin Manguberdini aynan Parvon dashtidagi g'alabasidagi qo'lga kiritilgan o'ljalarni taqsimlashdagi ma'lum bir kelishmovchiliklar aynan o'sha qabilaviy munosabatlar bilan bog'liq edi va o'sha yerda o'ljalar taqsimlanishida qandaydir noxolis munosabat bo'lindi. Haqiqatan ham o'sha jangda taqdiriga katta hissa qo'shgan qabilalarga yetarlicha o'sha o'lja taqsimlanmadi degan munosabat aslida Jaloliddin Manguberdi qo'shinining kuchsizlanishiga sabab bo'lgan edi. Yoki buni keyingi davlatchiligimiz tariximizda ham ko'ramiz. Ko'plab o'sha qabilaviy holatlar, masalan, aynan Amir Temur davlatini tashkil topishida aynan Barloslarni birinchi o'ringa chiqishi va uning atrofidagi ko'plab turkiy qabilalar birlashishi yoki keyinchalik aynan masalan, oddiy misol Buxoro amirligini tashkil etilishida undan avval Ashtarxoniylar davrida qabilaviy munosabatlarda juda ko'p bo'linishlar kuzatilganligini, o'sha yerda masalan Qatag'onlar, keyin o'sha Mang'itlar yoki boshqa o'sha Xitoy va boshqa Ming qabilalari ular qanday rol o'ynab bo'lgan bo'lsa, keyin xuddi o'sha Ashtarxoniylar davlatida ko'proq harbiy mavqega ega bo'lgan, qo'mondon bo'lgan Muhammad Rahimbiy oxir oqibat demak davlatni ham egallab olganligini ko'ramizda o'sha aynan Buxoroda amirlikning tashkil etilishida. Bu kabi holatlar ko'rishimiz mumkinki, aslida aynan o'zbek davlatchiligi tarixida qabilaviy munosabatlar uni yuqori pog'onaga ko'targan bo'lsa, lekin 17 asrdan boshlab endi bu qabilaviy munosabatlar o'rnini endi jahon tarixida bilamizki, buyuk davlatlar nimani hisobiga shu darajaga yetdi yoki u takomillashib bordi, inqirozga uchramadi deydigan bo'lsak, endi davlatchilikning asosini qabilaviy munosabatlar egallamayotgan edi jahon tarixida. Bizda afsuski qabilaviy munosabatlar davom etayotgandi. Biz uni demak yangi bosqichga ko'tara olmadik. Aynan iqtisodiy munosabatlar bilan bog'lay olmaganligimiz natijasida aslida davlatchiligimiz inqirozga uchraganligi bu tarixiy haqiqat va buni albatta bugungi kunda
chuqurroq o'rganish, yana ham o'sha tarixda yo'l qo'yilgan xatoliklarni demak oldini oladi deb o'ylashimiz mumkin. Aynan Amur Temur fenomeniga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bilamizki, Markaziy Osiyoda bu davrda o'sha Chingizxon va Chingiziylar tomonidan boshqarilayotgan Chig'atoy ulusi bir maromda ketayotgan harbiy tizimga ega bo'lgan bir davlat shakli edi. Va aynan shu Chig'atoy ulusini qolgan uluslarga nisbatan kuchaytirish g'oyasi Amur Temur Chingizxonga nisbatan mehri muhabbati edimi yoki xuddi Chingizxon kabi buyuk sarkarda bo'lish orzusi edimi? Nima deb ayta olishimiz mumkin bu voqealikni? Endi Amur Temur ham o'sha Chingizxon kabi Chingizxon ham sarkarda sifatida tarixda qolganligi bir yerda ma'lum bo'ladi. Biz agar harbiy san'at nuqtai nazaridan agar qaraydigan bo'lsak, Amur Temurning ham qo'shinlarini shakllantirishda aynan Chingizxon qo'shinlariga qarab o'sha shakllantirgan. Masalan, jangovar tartibida o'sha qo'llarning saflanishi Chingizxon qo'shinlari bilan farqlanmaydi. Yoki qo'shinning asosini tashkil etgan otliq qo'shinlar, yuqorida aytib o'tilgan. Yana birgina farqi bundan nima qiladiginki, birgina otliq qo'shinlar emas, piyoda qo'shinlari ham tashkil topgan degan. Umuman Amur Temur demak o'sha o'zining harbiy san'atini faqatgina Chingizxondan emas, undan oldingi bo'lib o'tgan aytaylik sarkardalardan, bo'lib o'tgan janglardan doimiy ravishda o'rganib kelgan. Ya'ni tahlil qilgan desak ham bo'ladi. Mana masalan yana shu harbiy san'atiga to'xtalib o'tmasam bo'lmaydi, chunki qarang aytaylik Yevropada ritsarlarning paydo bo'lishi. Ritsarlar qanday jang olib borgan? Ritsarlar qo'shinni aytaylik jang olib borayotgan paytda qo'shinni parchalab yakka holda janglar olib borgan. Dushman qo'shinlarini parchalab yakka holda jang olib saflarini parchalab. Aynan Amur Temur harbiy san'atini o'rganib turib ham biz o'sha bo'linmalarining taktik harakatlari bu strategik strategiyasining mantiqiy ketma-ketligi deb agar inobat qiladigan bo'lsak, birinchi navbatda tashabbusni qo'lga kiritish, xo'sh, qurshov janglarini amalga oshirish, manevr qilish, qo'qqistonlikka erishish, aynan hammasi bu Amur Temur qo'shinlarida kuzatilayotgan bu harakatlar hisoblanadi-da. Undan tashqari mana qurshovga olish haqida gapiradigan bo'lsak, qo'shinlarni bu undan keyingi harakatlar Zahiriddin Muhammad Boburni masalan to'lg'ama janglari yaqqol misol keltirishimiz mumkin bo'ladi. Yoki 2-chi jahon urushlarida masalan nemislar tomonidan olib borgan janglar ham xuddi shunga misol keltiradi. Bu hammasi demak o'z nimasini topgan. O'sha taktik harakatlarga kiritilyapti. Mana hozir yuqorida gaplarga qo'shilgan holda ayrim o'sha g'alabani ta'minlovchi asosiy omillardan birinchisini aytib o'tmoqchiman. O'sha davrda eng avvalo jangchining ruhiyati asosiy o'rinni egallaganda, shuning uchun harbiy qo'mondonlarni, boshliqlarni adolatli bo'lishi, xo'p, o'sha adolat asosida o'sha qo'shinni boshqarishi, o'sha urug'chilik asosida tashkil etilgan qo'shinlarga teng munosabatda bo'lishi bir xil qarash ko'pincha g'alabani ta'minlovchi asosiy omil hisoblanadi. Jangchining qo'lida har qanday qurol berishingiz mumkin. Uning lekin ruhiyati bo'lmasa nima uchun turganligini, nima uchun qurol olib ishlab turganini, nima uchun ishlatish kerak ekanligini yurakdan his qilmasa, u xohlaysizmi yo'qmi yengiladi. Shuning uchun asosiy o'rinda jangchining ruhiyati turadi. Jaloliddin Mangu berdida ham jangchining ruhiyati turgan. Lekin o'sha Turkon xotin mana yuqorida aytib o'tildi, asosan qo'shinni, xo'p, meni shaxsan fikrimga qaraganda, asosan qo'shinni mag'lubiyatga uchrashda Turkon xotinning saroyida bo'lgan munosabati. Nabiralariga bo'lgan o'sha urug'chilik asosida hali munosabati Jaloliddin Manguberdiga panja ortda qarash, hokimiyat tepasiga keladi, hokimiyat uchun bo'lgan kurash mana shu mo'g'ullarga o'sha Xorazm shoh qo'shinlarini Jaloliddin Manguberdi qo'shinlarini yengilishiga asosiy sababchi bo'ldi. Mana yuqorida aytib o'tildi, o'sha askarlar Jaloliddin Manguberdi o'zini otasiga aytadiki, qo'shinni bir joyga to'plash kerak va chegaradan tashqarida Mavrovunnahr hududiga kirmagan holda jang qilishimiz kerak. Chunki agar Mavrovunnahr hududi o'sha Xorazm shoh hududiga kirmagan holda tashqarida jang qilayotgan bo'lsak, bizning vatanimiz, qishlog'imiz, shaharlarimiz vayron bo'lmaydi. Nima bo'lgandan boshqa hudud bo'ladi. Deyishining o'zi juda katta strategiya, katta taktikaning asosiy belgisini beradi. Mana shu narsaga e'tibor qaratilmadi. Negaki o'sha saroydagi fitna, saroydagi ig'vo, saroydagi adolatsizlik degan narsa o'sha jangning asosiy taktikasini
belgilangan taktikasini yo'q qilib yubordi. Bo'lib-bo'lib tashlab, shaharlarning har bir o'zini himoya qilish kerak degan qo'shinni bo'lib tashlanishi o'sha mo'g'ullar qo'shinidan bir necha barobar ortiq bo'lgan hamda jangovar san'atga ega bo'lgan, jangovar salohiyatga ega bo'lgan qo'shinni torimor etilishiga olib keldi. Demak, umum manfaat sifatida qarash degan narsa bo'lmadi. Shuning uchun bu yerda urug'chilik asosida hokimiyatga kim keladi, qaysi urug' keladi degan narsa saroyning yemirilishiga, o'sha qo'shinning yemirilishiga olib keldi. Oxiri mana tarixda o'sha Jaloliddin Manguberdi otasi Jaloliddin Manguberdini harbiy san'atiga, jangovarlik qobiliyatiga tan berdi, uni hokimiyatni hech narsasiz, qo'liga hech narsa qolmagan holda unga topshiryapti. Va shu holatda ham Jaloliddin o'zining adolatligi, odamlarga insof bilan munosabatda bo'lishi, haqiqatni ko'ra olishi, jangovar qobiliyatining o'sishi va odamlarni to'g'ri boshqara olishi bilan birga o'sha atrofida o'zini qo'shinni yenga to'play oldi. Kerakli jangovarlar, masalan, o'sha yuqorida aytir Timur Malik bekorga Xorazmga bormadi. Jaloliddin Manguberdi bir bekorga nima qilmadi? Qarang, mana yuqorida aytib o'tildi. Oddiygina adolatsizlik qo'shin o'rtasida rahnaga rahna solishga olib keldi. O'sha nimani qo'lga tushgan oli yuklarni, boyliklarni, otlar masalasi. O'sha to'plashda otlarni bo'lib berishdi. Asalgina adolatsizlik bo'ldi, ketdi qo'shin. Tarqalib ketdi. Natijada ayni shu narsalar katta dars berib, Jaloliddin Manguberdi qo'shinni nimasiga hali yemirilishiga, ya'ni mag'lubiyatga uchrashiga asosiy sababchi bo'ldi. Endi mana yuqorida aytib o'tildi, Amir Temurning jang san'ati haqida. Endi bitta narsa bor-da, Amir Temur avvalo qo'shinni ruhiyatiga juda katta e'tibor qaratgan. Ruhiyat, ya'ni yuqorida aytgandek, juda ruhiyatiga e'tibor qaratgan. O'sha borishi kerak bo'lgan hududni juda chuqur o'rgangan. Mana Bo'ribayga aytdilar, jasuslar deydi. Endi bugun razvedka deymiz-da buni, a? Uni juda chuqur o'rgangan. Uni ruhi, o'sha xalqni yashash ruhiyati qanaqa? O'sha hukmron bo'lgan davlat bilan, o'sha podshosi bilan ularga munosabati qanaqa? Xo'p, o'sha yerdagi ijtimoiy holat, iqtisodiy holat, xo'p, qayerdan suv oqib kelyapti, qanaqa tirikchilik qilyapti, qanaqasi hammasini Amir Temur o'zining jaslari orqali uni o'rganib turgan. Munosabat Amir Temur davlatiga nisbatan munosabat qanaqa eshitiladi degan narsa kerak bo'lsa, o'sha mishmishlar, quloqqa gapiradigan gaplar, kerak bo'lsa ular ozroq-ozroq targ'ibot qilib odamlarga gapirishlarining o'zi odamlarning ongini, psixologiyasini o'zgartirgan. Amir Temur bundan juda ustalik bilan foydalangan va adolat yo'lida foydalangan. Ikkinchi yana bitta narsa borki, Amir Temur qo'shinlarida 10lik, 50liklik, 100liklar bo'lgan. Ya'ni bu degani 10lik degani qo'shinlar ajratilgan. Bitta askar yoki o'sha bitta lashkar dushmanning 10 ta lashkariga qarshi jang tugga tura olgan. Jangga tura olgan. 50liklik degani bitta askar o'sha dushmanning 50 ta askarga qarshi turib olgan. Amir Temurning o'zi 100lik askar hisoblangan. Bir o'zi o'sha ikki qo'li bilan qilich o'ynata olgan, ikki qo'li bilan dushmanga qarshi kurasha olgan. Chunki bitta narsa bor-da, Amir Temur uni o'zi chap qo'li bilan xuddi o'ng qo'li bilan olishayotgandek olishib olgan. O'ng qo'lini qanday ishlatsa, chap qo'lini shunday ishlatib olgan. Dushman yoki sizning raqibingiz bu o'ng qo'li bilan asosiy nimani zarbani beradi deb hisob qilganda, Amir Temur bemalol o'sha yakka kurashlarda ham o'sha chap qo'li bilan bemalol urib o'sha nima qila olgan. Va shu narsani, ya'ni jangchining harbiy tayyorgarligini, jangovar tayyorgarligini va shu bilan birga ruhiy tayyorgarligiga tayyorgarligini ko'targan va shunga alohida e'tibor qaratgan. Va ayni shu holatlar adolatlilik, ruhiyatni ustun turishi, jangovar salohiyatning oshtirilishi, taktikaning to'g'ri tanlanishi, ma'lum maqsadning adolatli qo'yilishi Amir Temur jangini g'alaba bilan ta'minlay olgan. Mana yuqorida aytib o'tishdi harbiylarimiz. Xo'p, Amir Temur o'z qo'shinlari bilan ma'lum bir jang maydonini tanlar ekan, o'sha jang maydonini tabiiy holatini, geografik holatini juda chuqur o'rgangan. Demak, xo'p, quyosh qayoqdan tushadi? To'g'rimi? Quyosh qayoqdan tushadi? Quyosh tasavvur qiling, dushman tomonidan chiqib kelayotgan bo'lsa, Amir Temur ayni shunda kurashmagan, chunki quyosh askarning ko'zini oladi. Qamashtiradi. Qamashtiradi. Xuddi mana oddiy bir misolda, shu narsalarga masalan Turkiyaga Bayezid Yildirimga qarshi kurashda ayni shu taktikani tanlagan. Demak, bizda o'sha Amir Temur ham, Jaloliddin Manguberdi ham, masalan Zahiriddin Muhammad Bobur ham o'zining harbiy harakatlarida
taktikani to'g'ri qo'ya olishgan, taktikani to'g'ri tanlab olishgan, ya'ni strategiyani amalga oshirish uchun. O'sha maqsadni amalga oshira olish uchun. Va yuqorida aytganimizdek, qo'shinni tarkibiga alohida e'tibor qaratilgan. Va jang san'atini, ya'ni o'sha taktikani tanlashdan har xil usullardan, har xil nimalardan, masalan, oddiygina bir misol, chekina turib to'satdan orqaga qaytib zarba berish. Chunki chekinib kelayotgan odam uni ketdan quvib kelayotgan odam demak bu qochyapti, men unda 10 barobar zo'rman deydi. Lekin qochib kelayotgan odam o'zining oldiga maqsad oldin qochish kerak. Keyin birdan to'satdan to'xtab orqaga qaytib kelayotgan hali saflar bo'linib ketib, ur yiqitmish, xovdirab quvib kelayotgan qo'shinni ishga kirib borish kerak degan narsalar bo'lganda, bular aniq belgilangan narsalar bo'lgan. Ayni shu narsalar qo'shinlarni g'alaba bilan bo'lishiga asosiy o'rin egallagan. Rahmat, mana har bitta detalni mayda zarrasigacha juda aniq va tiniq qilib aytib bera olamiz, balkim kitoblarda tasvirlab bera olamiz. Lekin afsuski bu bizni kinolarda ko'rinmaydi. Kinolarda? Misol uchun, ha. Kinolarda umuman ko'rinmaydi. Hatto hozirgi kunda ham o'sha Javzo Manguberdi haqidagi kino turk ijodkorlari tomonidan olindi, o'zbek ijodkorlari taklif qilindi. Va asosiy, afsuski, asosiy rollarda ham o'zbek aktyor yoki aktrisalardan tashqari, ya'ni Turkon xotin bo'ladimi, Javoldi Manguberdi bo'ladimi yoki o'sha Olovuddin Muhammad bo'ladimi, ularga turk aktyorlari jalb qilindi. Balkim bu narsani rivojlantirishda ijtimoiy ma'naviy tadqiqotlar instituti jonbozlik ko'rsatmayotgandir yoki O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarini targ'ibot ishlari yaxshi ishlamayotgandir. Sabab nimada? Endi albatta, to'g'ri so'z oldim. Bu masalada bizda hali qilinadigan ishlar, tadqiqotlar ko'p bo'lishi kerak, chunki aynan birinchi manbalar orqali biz tariximizni ochib bera olsak va ko'plab ma'lumotlar hali o'sha qo'lyozma holida saqlanib qolayotganligi haqida o'tgan ko'rsatuvimizda ham ta'kidlagandim. Ularni ochib, keng targ'ibot ishlarini olib bormasakamiz va shu bilan birgalikda uni yosh avlod qalbiga singdirmasakamiz, aynan millatparvarlik, vatanparvarlik tushunchalarini yuqori darajaga ko'tarmasakamiz, bu borada biz oqsoch bo'laveradi. Aynan o'sha kinolarni olish jarayonida bo'ladimi? Nimaga? Chunki biz hali o'sha milliy qahramonlarimizni, o'sha o'zbek davlatchiligini yuqori pog'onaga ko'targan ajdodlarimizni merosini yuqori yaxshi darajada bilmasligimiz kerak bo'lsa, o'sha turklar bizni tariximizni yaxshiroq bilishi bunga sabab deb o'ylaymanda. Aynan mana shu sabablar tufayli endi buni aynan olib chiqishimiz uchun, ha, kengroq olib chiqishimiz uchun, demak, aynan kino darajasiga olib chiqadigan bo'lsak, buni butun dunyo ko'radi. Aynan menimcha mana shu hozir qo'yilgan qadam ham baribir biz uchun tajriba, chunki shunaqa shunday keng darajadagi film ishlanmagandi. Baribir buni men shaxsan o'zim YouTube deb hisoblayman, lekin buni yanada yuqori darajaga olib chiqishimiz uchun, demak, o'sha ajdodlarimizning merosini yanada chuqurroq o'rganishimiz kerak. Masalan, yuqorida bundan avval siz savol berib berganingiz, aynan Amir Temur Chingiz Xonni o'ziga ideal deb bilganmi? Ma'lum bir darajada Chingiz Xonni harbiy sohada bilgan. Lekin aslida Amir Temur Chingiz Xonga nisbatan aynan qo'shin tuzilishi, uni tarkibiy bo'linmalari bo'yicha juda ko'p o'zgartirishlar kiritilganligini misollar bilan bemalol ayta olamiz. Oddiy misol, mana hozirgi kunda zamonaviy armiyalarda, qurolli kuchlarda ishlatiladigan muhandislik qo'shinlari. Amir Temurda har biri alohida ishlab chiqilgan. Masalan, muhandislik qo'shinlari oddiy misol, mana suv yo'llaridan o'tishda ponton va ko'priklar qurib o'tiladi. Lekin Amir Temurda bu narsa bor edi. Aynan suv yo'llaridan olib o'tishda. Undan tashqari, masalan, tog'lardagi o'nlab o'sha bosib olinmagan qalalarni egallashda aynan tog' o'sha chiqib egallagan o'sha biz Afg'onistondagi bir necha qalalarni egallanishi yoki oxiri o'sha biz bilamiz 1402-yilda Anqara jangidan keyin Izmirni egallanishi, masalan o'sha salbchilarni qo'lida bo'lib turgan aytilgandan keyin aynan o'sha muhandislik qo'shinlarini mehnati tufayli Amir Temur o'shanday shu paytgacha egallanmagan qalalarni egallashga muvaffaq bo'lgan edi. Qarang Abduqodir aka, agar hozir bitta narsani shunda so'rab olsam, rahmat. Taktika tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, o'sha 3 yillik, 5 yillik yoki 7 yillik qaysi yillari Amir Temurni qo'shin
sanat taktikası o'zgarib borgan? Ya'ni qay darajada? Innovatsiyalar tez-tez kirib turganmi yoki faqatgina yangilanish sekin ketganmi? Zikr akada javob bering. Marhamat. Aynan shu fikrda juda to'g'ri o'rin savol berdingiz. Amir Temur qo'shinida taktika yoki operativ sanat va strategiya uzluksiz taraqqiy etishda davom etganligini bir necha misollarda ko'rib o'tamiz. Masalan, aynan o'sha muhandislik qo'shinlarining rivojlanishida aynan 3 yillik yurishlarni ta'sir juda ham katta rol o'ynagan. 1386-88-yillarda ularning shakllanishida bevosita o'sha Xoroson, Afg'oniston hududlari va o'sha Iron hududlarini egallanishi juda katta rol o'ynagan. Aynan muhandis sifatida o'sha hunarmandlarni kasbidan kelib chiqqan holda jalb qilinganligi. Masalan, o'sha pantonchilar qo'shinini jalb etishda bevosita qayiqsoz ustalardan foydalanganlik. Aynan o'sha 3 yillik yurishlarda bu narsa amalga oshirilgan. Keyinchalik masalan 92-96-yillardagi 5 yillik yurishlarda olib qaraydigan bo'lsak, bunda bevosita o'sha dasht zonalaridagi urush olib borish jarayoni, bu jarayonda aynan o'sha dasht hududdagi qabilalarni o'sha an'analardan foydalanish kerak bo'lsa, qo'shinni qornini to'ydirish oddiygina misol, ta'minot turida yoki bevosita o'sha marsh deymiz bugungi kunda uzoq yo'lni bosib o'tishda alohida qo'lga kiritilgan yutuqlar aynan 3 yillik o'sha 5 yillik yurishlarda va masalan o'sha 1398-99-yillardagi Hindistonga yurishni olib qaraylik. U yerda bevosita o'sha xandaqlar qazilishi yoki boshqa muhandislik o'sha fillarni oyog'iga o'sha sanchiladigan nimalarni qo'yilishi yoki ustiga yonadigan o'sha materiallar qo'yib tuyalarni yoqilishi, bu aynan urushlar jarayonidagi to'plangan tajribani mevasi edi. Va bu narsa o'sha yerda to'xtab qolmadi. Fillar, jangovar fillar Amir Temur bilan yana olib kelindi va 1402-yilda Anqara jangida foydalanildi. Mana bu holatlar hozir keltirib o'tgan barcha misollarimiz Amir Temur o'sha janglari davomida doimo rivojlanishda va o'sha takomillashganligi va bu aslida o'sha qo'shinni jangovar ruhini ko'targan va har qanday vazifani to'laqonli bajarishda hal qiluvchi rol o'ynagan deyishimiz mumkin. Mahon zikr akada qo'shimcha bor ekan, bor ekan sizga beramiz. Sodda tilda tushuntirishga harakat qilaman, chunki bu biz uchun qanchalik bir biz tushunishimiz osonroqdir har bilamiz. Endi mana xorolarimizga tushuntiradigan bo'lsak, To'xtamish xon bilan bo'lib o'tgan janglarni tushuntiraman. Amir Temur 1391-yil birinchi marta yetti qo'lga saflaydi o'zining qo'shinlarini. Chuqur eshelonlashtirilgan deylik, agar harbiy chaqirtiradigan bo'lsak, saflaydi. Bu yerda birinchi navbatda o'sha Amir Temur o'z qo'lidan jarohat ko'radi. Ya'ni chap o'ng qo'li jarohat oladi To'xtamish qo'shinlardan birinchi kuni. 1395-yilga kelib turib, Amir Temur qo'shinini yanada boshqacharoq saflaydi. Nima uchun? Chunki qo'llarini kuchaytiradi bu paytda. Har bitta qo'llarda o'sha avangardni saflaydi. Men aytmoqchimanki, bu yerda har bitta yirik jangini agar e'tiborga oladigan bo'lsak, har bitta jangida jangovar tartib doimiy ravishda o'zgartirilib borilgan. Har bitta jangda. Keling mana masalan aytaylik Hindistonga bo'lgan yurishda. Birinchi marta artilleriyani qo'llanganligini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Artilleriyani. Birinchi marta o'sha jangovar fillarni masalan aytaylik qo'shinlari jangovar fillar bilan jang olib borish oldiga jangovar vasfa etib qo'yildi. Bu o'sha paytda Amir Temurni jangchilarni ko'zining oldiga kelmaganda, hattoki o'sha jangovar fil bilan jang qilish. Buni qarangki, o'sha jangga tayyorgarlik ko'rayotgan paytda lagerlarda jangovar filni maketini yasattirgan. E'tibor bering. Bu qanchalik bahaybatligini, uni usta qanchalik qurollar, kamonlar joylashganligini ko'rib turib, askarlar uni ko'zining oldida tasavvur qilib turib, keyinchalik uni jang maydonida yakson qilish uchun barcha usullarni qo'llashgan. Haliq oyog'ini tagiga tig'ini tashlash, olov yoqib yuborish, maqsad demak jangovar tartibni buzib, e'tibor bering, jangovar tartib buzildiki, demak qo'shin mag'lubiyatga uchraydi. Yoki Anqarada bo'lib o'tgan jangda endi Hindistondan olib o'tilgan fillar bilan o'zini ko'p sonli bo'lmasa ham jangovar fillarni Anqarada o'sha boyasi tildirimga qarshi qo'llaganini aytishimiz mumkin. Yoki qanotlardan bergan zarblarini masalan, zarbalarini o'sha birinchi marta o'sha serblar yoki ham o'zini o'g'illari joylashgan qanotda boyasi tildirim qanotiga bergan zarbalari yuqorida aytilgandek taqib janglarni olib borganligi bu yerda aytib o'tishimiz mumkin. Men aytmoqchimanki, qaysi bir yirik jangimi yoki boshqa jang bo'ladigan bo'lsa, doimiy ravishda o'sha jangovar tartibiga ham, jang olib borish usul uslublariga ham o'zgartirishlar kiritilib olib borgan doimiy ravishda. Nahon, bor ekan, rahmat. Biz yuqorida
Dayatendik. O işe her bir katta cenge alakoda tayargarlık orulgende. Tayargarlık o işe yukarıda kayıt kılıngendik. Her bir cengçinin ruhunu kurtarış bilen bir gelikte o işe kaysi davulatge, kaysi teritoriyge, kaysi joyge bağırladigen bosa o işe joyinin halatı organiş bilen bir vaxta kural yarağdayam. O işe malum miqdardagi o'sha foydalanadigan harbiy jarayonlardan o'zgartirilgan va yangi o'shalarga qarshi ularda yo'q bo'lgan qurollar, ularda yo'q bo'lgan taktikalardan yoki foydalana olgan o'sha yangi o'zini ishlanmalar. Chunki juda katta ya'ni harbiy san'atga ega bo'lgan kishi. Endi biz yuqorida qayd qildingiz siz, nega o'sha kinolarda endi chunki juda yaxshi ma'lumot. Biz yuqorida qayd qildik. Boyaga Amir Temurga bag'ishlangan Yevropada 500 da asar bo'lsa, Osiyoda 900 dan oshiq asar bo'lsa, yana ssenariychilarga yozadigan Amir Temurga bag'ishlab yoziladigan, ishlanadigan filmga yana nima kerak? Endi mana shu shu asarlarni olib bir chiroyli qilib mana biz endi Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi o'sha Amir Temurga bag'ishlangan juda katta serial ishlash jarayoniga kirildi. Institut bunga kirildi. Buni ustida ish ketyapti juda katta. Siz aytayotgan detallarni har bitta detallarda. O'sha jang san'atidagi har bitta detallarda, o'sha qabilalardagi har bitta detallarda, har o'sha davr muhitini o'rganish borasi juda katta ishlar qilinyapti. Faqat endi buni ssenariysi bir shunchalik darajada chiroyli yozilish kerakki, men yuqorida qayd qilganim 1-2 yoki 2-3 seriya bilan yoki 5-6 seriya bilan Amir Temurning harbiy san'ati ochib bera olmaydi, berilmaydi da. Taktikasi ham berilmaydi. Shuning uchun ham uning juda katta qismli seriallar ishlansa, mana biz ko'pincha mana ko'ramiz o'sha Janubiy Koreyaning filmlarini ko'rasizki, o'sha Janubiy Koreyadagi filmlarni detallariga ochiladi, detallarigacha. Hatta mana Türk filmlerde ko'rasiz. Her bitta jarayonning ichki onun yana ichki jarayonlarga chiqib bor. Mana shunday ssenariy yaratilib borilsa, men o'ylayman siz aytayotgan narsalar bugungi kundagi boyagi nima deydi? Xo'p, Jaloliddin Manguberdi haqida mayli Turkiyada ishlandi va boshqa bu qadamlar, yangi qadamlar boshlandi. Bu juda katta ishlar qilindi. Şu kadamlar bizim olaylık tumaris hakkında işleyimizmiş, vitamin hakkında işleyimiz, zarine hakkında işleyimizmiş, şirak hakkında işleyimizmiş. Yeki bu şey Celaldin Mangibir'de hakkında buladım mı? Bana Amir Temur hakkında buladım mı? Kingi biz hazır o diğerini alıp karayın. Ben, o'zingizning javobingizdan savol tug'ildi. Har bir davrda serialli kinolar ishlanishi bormi? Misol uchun o'sha Spitamen, Tomari, Zarina va keyin Shayboniyxon, Ubaydullaxon yoki Qurboshilar bormi shunday bir tizimli harbiy endi shu rejalar bor. Rejalar bor, lekin uning biz yuqorida aytayotgan mablag', ssenariy, boshqa jarayonlarda bu ma'lum bir bizda keyingi paytda nima mablag' ajratilmagan. Ha, yetarli mablag' endi ajratayapti. Juda katta mablag' ajrat ssenariy ba'zi paytda rol o'ynaydigan yaxshi anaqa shuning bilan bir vaqtda uning ma'lum bir o'sha ishlaydigan jarayoni muhiti o'sha territoriyasi deymizmi o'sha olinadigan harbiy jarayonlarni olinadigan jarayonlari ham hali bizda mukammal emas. Ana shuning uchun mening nazarimda hali buni ishlanishi kerak bo'lgan narsalar kutib turibdi. Men o'ylaymanki, bu jarayonda hali ishlar boshlangan, juda katta ishlar boshlandi. Yaqin vaqtlarda bu jarayonlarga e'tibor qaratilsa, menimcha ancha ishlar amalga oshiriladi. Endi biz o'ylaymizki, ko'pincha bir bizning markaziy Osiyo territoriyamizda bir davlat yo'q bo'lib, ikkinchi bir davlat kelib, yoki ikkinchi bir sulola kelib, uchinchi bir sulolani ustiga kelgan bo'lsa, shu sulolani biz qandaydir ikkinchi sulolaga nisbatan qarshi qo'yib keldik-da. Shu vaqtgacha Shayboniylarni biz yomonlab keldik-da. Shayboniylar sulolasini. Aslida birinchi prezidentimiz qayd qildi, biz Temuriylarni ham yo'y deb beraylik, Shayboniylarni ham. Bu ularning harbiy taktikasi bo'lgan-ku.
Biz mesela xonliklar davriga e'tibor beradigan bo'lsak, xonliklar davrini ham o'zining taktikasi, o'zi harbiy san'ati o'zi bo'lgan. Va keyingi davrlarga, mesela Sovet davriga keladigan bo'lsak, endi nega keyingi davrlarga, ayniqsa Sovet tuzumi davriga kelganda biz harbiy taktika, harbiy san'atimizni ancha milliy harbiy san'atimiz ancha yiroqlashdik. Yiroqlashganimiz bu endi tarix bilasiz çünkü o'sha mustamlakachilik deymizmi o'sha jarayonda bizda bag'rimizdan bayagi ana o'sha harbiy san'atni katta qismini yulib olib ular o'ziga egalladi. Ular egalladi. Ana shuning uchun masalan e'tibor bering, Sovet tuzumi davrida, Sovet tuzumi davrida atigi 90-chi yillarda 0.6% milliy ofitserlar bor ekanda. 91-chi yillarga kelganda 30% ga bo'lsa, bugungi kunda endi bizning milliy armiyamizdagi o'sha nima harbiylarimizning juda katta ofitserlar qismi 100% ni tashkil qilyapti. Hozirgi kunda demak, mana shularning ham endi bitta narsaga e'tibor beraylikda. Harbiy vatanparvarlik tuyg'usini yoshlar ongida, insonlarimiz ongida singdirish juda katta muhim rol o'ynaydi. Chunki vatanga xizmat qilish degan narsa turibdi-da. Bir vaqtlar yoshligimizda shunday bir qishloqlarda o'zimiz o'sganmiz. Agar armiyaga chaqirilgan bo'lsa, bir oy oldin armiyaga chaqirilgan bo'lsa, shu armiyaga chaqirilgan yigitni qo'shnilar, yon qo'shnilar, atrofdagi nechta kishi bo'lsa, chaqirilib nima qilinardi? O'sha o'shani mehmon qilib armiyaga ketyapti. Ikkinchi yana bitta xususiyat bordiki, o'sha yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda shu narsa bo'larki, hatto sovchilikka borgan bo'lsa, sovchilik yigit armiyada xizmat qilganmi degan savol qo'yilardi-da. Qarang, qanchalik darajada vatanga bo'lgan sadoqat, vatanparvarlik tuyg'usi qanchalik darajada kuchli bo'lganligini. Biz mana bugungi kunda mana shu harbiylarimizning o'rni, mavqeini oshib borishi, vatanga xizmat qiladiganlarning mavqeini oshib borishi bugun mustaqillikdan keyin yanada o'zgardi. O'zgardi, chunki yoshlarimizning juda katta qismi bir vaqtlar armiyaga xizmat qilishdan o'zini tortgan bo'lsa, endi o'sha milliy armiyamizni xizmat qilishga nima birinchilardan bo'lib otlanadigan bo'ldi. Chunki vatanparvarlik tuyg'usini nima qilyapti? Singdirilyapti. Bu yerda harbiylarimizning xizmati ham, vatanning o'sha harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash jarayonlari ham yaxshi. Lekin hali ham bu o'sha darajaga yetkazib borishimiz uchun juda katta ishlardan amalga oshirishimiz kerak. Rahmat. Abduvalikka bevosita mayli kinolar o'z sohasiga ketdi, lekin eksponatlar masalasi. Fikrimni bildirsam maylimi shu sohada? Albatta. Undan keyingi savol ko'ramiz. Mana harbiy san'at, kino filmlar dedingiz. Albatta, men bu haqda o'zimni fikrim bor. Filmlar bu yoshlarni tarbiyalashda eng katta axborot beruvchi eng asosiy o'rinda turadigan narsa-da. Birinchi o'rinda turadi. Yoshlarni har sohada tarbiyalashda ko'z bilan ko'rish, ayni filmlar bilan bolalarga tarbiya berish birinchi o'rinda ta'sir etuvchi asosiy omil turadi-da. Masalan, Ozodbek Nazarbekovni men durman o'sha Jaloliddin degan klipida qatnashgan o'sha Jaloliddin rolidagi yigitni o'sha turklar bilan ishlagan filmda bosh qahramon qilib qo'ysa, bizga juda katta rezonans berardi. Men shunday deb o'ylayman. Bir O'zbekiston fuqarosi sifatida bosh qahramon. Biz tarixga bir e'tibor berib qaratgan bo'lsak, har bir sohada dunyo bo'yicha bayrog'ini osmonda ko'tarib turgan bir odamni topamiz-da, ajdodlarimizni topamiz. Ilmga qaraymizmi? Yoki osmonni o'rganish sohasida qaraymizmi? Harbiy sohada qaraymizmi? Bizning tariximizga chet elliklar har bir sohada murojaat etadi-da. Faqatgina biz uni qadriga qanchalik boryapmiz? Qanchalik ularni ko'rsata olyapmiz? Qanchalik ularni targ'ibot qilyapmiz degan masala asosiy o'rinda turadi. Targ'ibotda birinchi o'rinda san'at, filmlar asosiy o'rinni egallaydi. Nega biz Jaloliddin Manguberni bergan xalqmiz? Mo'g'ullarning lashkar boshisi Chingizxon, shunday bir o'g'lim bo'lsa edi mana degan bir orzu qilgan bir kishi yetib chiqqan bu yerda. Najmiddin Kubroga o'xshagan kishilarni qo'ldan bayroqni arang tortib kesib olishgan. Bu tarixda o'rnak bo'ladigan narsa. Ana shu filmlarni biz o'zimiz serial qilib ishlashimiz kerak. Mayli chiqmas, yaxshi bo'lmas, lekin o'zimiz ishlaganmiz, o'zimizning qahramonlarimiz bo'lish kerak. Albatta, bu moliyaviy jihatdan ham, iqtisodiy jihatdan ham ko'p narsalarga bog'liq. Lekin biz shuni tizimli yo'lga qo'ysak, o'sha bosh rollarida
asosiy rollarda o'zimizni artistlarimiz, o'zimizni farzandlarimiz, o'zimizni yurtdoshlarimiz ishtirok etsa, u juda katta samara beradigan narsa deb o'ylayman. Juda katta samara beradigan o'sha yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda ham, boshqasida ham. Xo'p, mana hozir gapirib kelyapmiz Amir Temur haqida. Hozir yaxshi bir film ishlanmagan. Yoshlarni shu havas qiladigan bir nimasi ishlanmaganda, masalan, sobiq Sovet ittifoqida oddiygina bir narsa bor. 6-7 sinfda o'qigan paytda o'qib, adabiyotni o'qiyotgan paytingizda Polat qanday toblandi degan asarni o'qishni o'qituvchilar majbur qilardi. Agar to'g'rimi? Polat qanday toblandi? Pavel Korchagin, bu dushun bosh qahramoni Pavel Korchagin. O'shani shunday epizod bilan ta'riflab berganki, o'sha kitobni o'qiyotgan har bir o'quvchi Pavel Korchaginga o'xshagisi kelardi. A nega bugun biz filmlarimizni shunday yaratishimiz kerakki, kimdir Ibn Sinoga o'xshash kerak, o'xshash havas qilsin. Kimdir Beruniyga o'xshash, kimdir Jaloliddin Manguberdiga, kimdir Amir Temurga o'xshash. Bizda milliy qahramonlarimiz ko'p, boshqa xalqlar havas qiladi. Kerak bo'lsa sizlar qahramonliklar sizlarni o'sha bosh qahramonlarga o'ynay beraylik deyapti-da. Nega o'zimiz o'ynamasligimiz kerak? To'g'rimi? Biz o'ynashimiz kerak, o'zimiz bosh ishlarni qilishimiz kerak degan men shu fikrdaman shaxsan. Endi mana Amir Temur haqida yana nima ketyapti? Yana o'sha men jangchining ruhiyatiga asosiy narsa nima qilaman? Amir Temur qayerda bosib olgan bo'lsa, qayerisi yurtga borgan bo'lsa, uning eng katta g'alabasi bugun o'sha yevropaliklar 500 dan ortiq asar yozganligi, o'sha Germaniyada Amir Temurni o'rganish markazining mavjudligi, hali ham Amir Temurning hayotiga qayta-qayta munosabatda bo'linayotganligining asosiy sababi bor. Bu asosiy sababi u qayerda bo'lsam, o'sha adolat prinsipiga amal qilgan. Masalan, 1370 yilda Baliqni bosib olayotganda, Baliqda o'sha Amir Temur Amir Husayinga qarshi kurash nima qilayotgan paytda juda qattiq zilzila yuz beradi shu yerda bosib kirayotgan paytda. Butun shahar hali vahimaga tushadi. Amir Husayn shu hali nima bo'lgandan keyin ur yo'q deb to'polay bo'lgandan keyin darvozadan chiqib qochadi. Lekin Amir Temur o'sha Baliq shahrini talashga askarlarga ruxsat bermaydi. Aksincha o'sha uylari hali buzilib ketgan, vayronaga aylangan, o'shandan azob chekkan, aziyat chekkanlarning har biriga insonparvarlik yordamini ko'rsatadi. Ko'ryapsizmi qanday mustahkamlanib qolyapti. Nega butun dunyo yana qayta-qayta Amir Temurning hayotiga, hatto 27 ta mamlakatni o'ziga qaram qilganimiz hayotiga qayta-qayta murojaat etyapti. Bu chunki har bitta joyda shu. Yoki mana Hindistonga borgan paytda, xuddi Hindistonni qurshab olib turgan paytda juda qattiq yana bir zilzila yuz beradi Hindistonda, chunki seismik zona turamiz. Va shunda Amir Temur aytadi: Hindiston o'sha bosib olganda, Delhiga kirganda o'sha shahar ichida vayrona bo'lganlarga yana insonlarga yordam ko'rsatish kerak edi. O'sha qayerda borsa ham bunyodkorlik ishlari bilan shug'ullanadi. Qayerda borsa ham ariq qozib dehqonchilik qilish imkoniyat yaratib beradi. Qayerga borgan taqdirda o'sha boshqa hududlarni bosib olgan taqdirda o'sha joylardagi odamlarga imkoniyat berib, o'sha ma'lum bir muddatlarda soliqlardan ozod qiladi. Bu nima? Bu davlatni boshqarish san'ati. Bu bosib oldi, lekin buni kul sifatida qarash yo ekspluatatsiya maydoni sifatida qarash degan narsa bo'lmagan. U o'sha yerda adolatni tiklash, o'sha yerda o'sha islom ta'limotini musulmonchilikni o'rnatish, o'sha haqiqatni o'rnatish uning asosiy prinsipi bo'lgan. Demak, shuning uchun muayyan ma'noda u g'alabalarga erishgan. Ana shu narsani biz mana siz aytgandek filmlarda ko'rsatib bera olsak, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ortiqcha hech narsa kerak emas. Masalan, o'qituvchi, masalan, men o'qituvchi bo'layotgan bo'lsam, yoki bu yoqlar o'qituvchi bo'lib dars berayotgan bo'lsa, 30 ta bolaga dars beramiz-da. 3 paradan qo'lsa bo'lsa 90 ta bolaga dars beramiz. Bizning bir kunlik, xo'p, 3 paralik darsimiz 90 ta bolaga kuchimiz yetadi-da. Lekin 10 minutlik yoki 5 minutlik televideniyadan chiqib artistning qo'shiq aytishi 36 million kishilik auditoriyani qamrab oladi. Demak, ayni shu sohalarga alohida e'tibor qarataylik. Harbiy yoshlar harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdi. Endi harbiy vatanparvarlik deganda yoki umuman vatanparvarlik deganda faqatgina ustiga harbiy formani kiyib olib, qo'liga qurol olib chegaralarni qo'riqlash emas. Bugungi kunda talab qilinmayapti faqat vatanparvarlik deganda. Bugun o'sha zaminni asrash, o'sha insonlarga yordam berish, ko'chalarda qanchada chiqindilar tashlayapti, shuni tashlab ketmaslik, shuni tozalab qo'yish. To'g'rimi yo'qmi? O'sha turli tusdagi mana qork mana sovuqlarda bo'lyaptiki, odamlarga imkon qadar yordam berish, bularning o'zi ham bir vatanparvarlik, fidoyilikning bir namunasi hisoblanadi. Mana oddiygina bir misol, pandemiya davrida
odamlarimiz qanchalik saxovatli ekanligini ko'rsatdi-yu. Bularning o'zi ham bir fidoyilik, bularning o'zi ham bir vatanparvarlik, elparvarlik. Buni ham shunday to'g'ri talqin qila olishimiz kerak. Ana shu narsalarni ko'rsatib berish uchun bizda hali o'ziga xos kino san'atini targ'ibot maydonini targ'ibot usullarini rivojlantirishimiz kerak deydi. Rahmat. Abdubalik aka, shu o'rinda o'sha O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligini muzeyini tashkilotchilardan biri edingiz. Ya'ni shu Mudofaa vazirligidagi muzeyni tashkil etilishi, eksponatlar tarixi, mana shu aytib o'tayotgan ruhiyat bilan bog'liq yoki jangovarlik bilan bog'liq bo'lgan narsalar yetarlimi? Ya'ni tarixdan saqlab qolgan ashyolarimiz ahvoli qanday? Harbiy sohaga oid. Endi bu Qurolli kuchlar muzeyini rahbari bo'lganda 10 yildan oshdi. Xo'p. Albatta o'sha paytda 2009-2010 yillarda bo'lganmiz. Shu harbiy ta'lim bo'yicha muayyan bir ishlarni amalga oshirishga harakat qilganmiz qo'limizdan kelgancha. Xo'p, Qurolli kuchlar davlat muzeyida hozirgi kunda juda ko'p eksponatlarimiz bor. Xo'p, eksponatlarni haddan ortiq, haddan ko'proq qo'ygan taqdirda ham kishiga qiziqish uyg'otmaydi. Kishini e'tiborini tortadigan, kishini e'tiboriga jalb qiladigan va o'sha haqda gapirib berganda uning ko'ngliga bir nimadir qoladigan daraja bo'lish kerak. Va har bitta o'sha muzeyda o'sha nimaga mo'ljallab qo'yilgan bo'lsa, o'shaning boshidan ortib, tarixidan tortib, to'sh bugungi kungacha bo'lgan narsasini aks ettirish kerak. Mana shu yerda men bitta narsa hamesha yodimga qoladi, hamesha men aytib o'taman, mana Bo'riboy aka juda yaxshi aytdilar, sobiq Sovet ittifoqida harbiy sohani rivojlantirishda bo'lgan narsa. Xo'p, o'sha Qurolli kuchlar muzeyida bu bor. Va buni men talabalarga ham ko'proq aytaman. Nima edi bu? Sobiq Sovet ittifoqi davrida O'zbekistondan chaqirilgan harbiylar, o'sha yigitlar armiyaga chaqirilgani aksariyat qismi qurilish batalonlariga xizmat qilgan. Qurilish batalonlari aksariyat qismi, katta qismi qurilish batalonlariga xizmat qilgan. Xo'sh, savol tug'iladi, nega aynan qurilish batalonlariga xizmat qilgan? Bahona qo'yish kerak. Nima qo'yilyapti? Rus tilini bilmaydi. Aniq fanlarga uncha ishtiyoqi yo'q. Texnikaga yaxshi munosabatda bo'lmaydi degan turli xil vaj qarsonlar bilan o'sha O'zbekistondan chaqirayotgan harbiylarning aksariyat qismi qurilish batalonlariga jo'natilgan. Va lekin ikkinchi bir tomondan, adolatsizlik tomonini ikkinchi aytamiz. O'sha Afg'onistonda sobiq Sovet ittifoqini cheklangan qo'shin kiritilganda kiritildi. O'sha kiritilganda jami qo'shinlar soni 600 ming kishini tashkil qilgan. SSR sobiq SSRdan kiritilgan. Lekin shuni 600 ming kishining 100 mingdan ortig'i aynan O'zbekistondan kiritilgan. Ko'ryapsizmi ikki to adolatsizlikning mezonini? Aytyapti. Qurilish batalonlariga kerakdi bular. Ruschani bilmaydi, texnikani bilmaydi, matematikadan qochadi. Lekin nega shunday ekan? Nega aynan Afg'onistonga 100 mingdan oshiq o'zbek yigitlari, o'zbekistonlik yigitlar jalb qilinyapti? Texnikani bilmasdi-ku. Ya'ni harbiy harakatlar bo'layotgan, zamonaviy urush texnikalari, texnologiyalari qo'llanilayotgan, kishini tanimaydigan jang maydonida aynan o'zbekistonlar ko'proq tashlanyapti. Bu o'sha sobiq Sovet ittifoqining o'sha harbiy sohada ham qilgan adolatsizlik bir ko'rinish hisoblanadi. Ana shuning uchun mana Bo'riboy aka yana bir narsani aytib o'tdilar, yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda o'sha aytishimiz kerak, o'sha yo'qolib ketayotgan qadriyatlarimizni ma'lum bir ma'noda tiklashimiz kerakdir. Mana aytdilar hozir o'ylanishda ham so'ragan, savchilar borgan paytda, armiyaga borganmi, harbiy xizmatni qilganmi deyishning o'zi bitta narsa. Chunki harbiy hayot, harbiy sohani o'zi yoshlarni tarbiyalovchi asosiy bir maktab. Unga men o'ylayman, har bir yigitimiz, har bir katta bo'layotgan bolalarimiz unga borish kerak, unga xizmat qilish kerak, uni bilish kerak, hayot maktabini o'tab ko'rish o'tash kerakda. Shuning uchun yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda hali ko'plab boshqa omillarni ham keltirib o'tishimiz mumkin. O'sha Qurolli kuchlar muzeyida bemalol borsa, harbiy jang san'atlari bilan tanishadi. Ota bobolarimizni o'sha harbiy sohada kiygan kiyimlari, bayroqlari, ularning har bir mohiyati, mudofaa inshootlarining qanday qurilganlari, qurilganligi, ularning qanday mudofaalarga mo'ljallangan, nimalardan tashkil etilganlariga, hatto mana ofitserlarimiz aytib berganlaridek o'sha chekina turib orqaga qaytib jang qilish, o'sha saflanish tartiblari hammasi o'sha Qurolli kuchlar davlat muzeyida o'sha eksponat sifatida qo'yilibdi. Albatta buni yoshlarimiz borib ko'rishi
xulosa qilishi, eshitishi, bilishi kerak deb o'ylayman. Rahmat. Ko'rsatuv o'z nuqtasiga ketib bormoqda, lekin yana bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Zikrki, hozirgi kunda siz O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Shaxsshunoslik instituti saqlanayotgan qo'lyozmalar asosida harbiy san'at tarixi, umuman Buxoro amirligi misolida harbiy san'at tarixini qanday yoritilishi to'g'risida ilmiy ish olib bormoqdasiz. Shu haqda ham to'xtalib o'tsangiz, ya'ni nimalar kutgan edingiz u, natija qanday bo'lmoqda? Nimalar qilinishi kerak? Albatta, juda yaxshi savol berdingiz. Bu Buxoro amirligi ham albatta o'zi o'sha paytda o'zini armiyasiga ega bo'lgan, kerak bo'lsa u juda ham yaxshi bir qurollangan, yaxshi qurol aslahalardan qurollangan bir qo'shinga ega bo'lgan desak ham bo'ladi. Mana shu qo'lyozmada o'zi aksini topyapti. Qarangki, bu yerda mana shu o'rganish tadqiqotlar natijasini ko'rdimki, bugungi kundagi o'tilayotgan harbiy fanlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda hammasi mavjud. Ya'niki asosiylaridan olaylik, mana o'tish tayyorgarligi. O'tish tayyorgarligi, taktik tayyorgarligi, hattoki to'q tayyorgarligi ham amalga oshirilgan. Tibbiy tayyorgarlik, chavandozlik tayyorgarligi ham bor bular orasida. Bular hammasi qo'lyozmada mavjud. Hozir bugungi kundagi o'sha nizomlar bilan qolaversa jangovar tayyorgarlikdagi buyruqlarga asosan yoki dasturlarga asosan chiqayotgan buyruqlarni taqqoslaydigan bo'lsak, bizda mana shu Buxoro amirligida ham mana shu narsa oldindan amalga oshirilganligi ko'rinib kelmoqda. To'g'ri, endi bu yerda asosan mana hozir Rossiya imperiyasining O'rta Osiyoga bosib kelganligi haqida qolaversa, aynan shu jarayonga to'g'ri kelyapti bu nizomni yozilganligi. Undan oldin ham masalan aytaylik, jangovar tayyorgarlik bo'lganligi bu yerda aynan qo'lyozmalarda ko'rinib turibdi. Endi Rossiya imperiyasining aytaylik, O'rta Osiyoga bostirib kirib kelishi bilan mana shu nizomlarning o'zgarishi, qolaversa mana shu ayrim komandalar deymizda, signallar ruscha qayd etilganligi bu yerda ko'rinyapti. Endi o'sha nizomni yozilishi ham e'tibor bergan bo'lsangiz, fors tilida yozilganligida, endi o'sha paytda endi bilmadim qanaqadir harbiy qasamiyatlar bo'lgan ekan. Ha, fors tilida yozilganligi bo'lyapti. To'g'ri, bu saxta yorg'arligi yoki bo'lmasam o'sha qasamiyat haqida aniq bir ma'lumotga ega bo'lmadim, lekin mana bu boshliqning masalan nizomga ko'ra boshliq bilan salomlashish yoki boshliq oldida o'zini tutish, ya'ni eng qiziq jihati shundan iboratki, mana shunga ayon bo'ldim man. Bu qo'shinlar jangga tayyorgarlik ko'rganda, mana saf tayyorgarligini o'zi ham bir elementlari bu jangga tayyorgarligi. Masalan, chiziqli taktika degan bir tushuncha bor. Qarangki, mana bu saf tayyorgarligida shunaqangi bir elementlar bajarilgan. Birinchi sherengada turgan askarlarning ikkinchi sherenga o'tishi yoki bo'lmasam ikkinchi sherengada turgan askarlar birinchi sherengadan joy olish tartibini bayon etilgan shu yerda. Bu yerda nima demoqchi bo'lyapti? Nizomda shu qo'lyozmada ko'rsatyaptiki, agar jangda deyapti, birinchi sherengada turgan askarlar mag'lub uchraydigan bo'lsa, uni o'rnini ikkinchi sherenga egallaydi degan iboralar ham aytib o'tib ketilgan. Bu qayerdan olinyapti? Mana birinchi jahon urushigacha bo'lib o'tgan janglarda, bu albatta bo'rta qiladi o'sha 18-chi aytaylik 19-chi asrlarda jang shunday iborat bo'lganki, ikkita qo'shin ikkita bir chiziqqa saflanishgan. И o'zidagi mavjud qurollari bilan bu endi bu Angliya hamda Fransuz qo'shinlarining janglarini agar inobatga oladigan bo'lsak, xuddi shu tarzda amalga oshirilganki, bir-biriga qarata o'sha mavjud qurollardan o'q uzishgan. Ko'rasizmi, bu yerda o'sha saf tayyorgarligini ham birga yozilganligi aynan shu joyda ko'rinib chiqmoqlayapti. Ayon bo'ladi shu yerda. Saf tayyorgarligini o'zi. Rahmat. Aynan ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Afsuski, hammaga xulosaviy fikrga vaqt ajrata olmaymiz. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizni umuman hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasidagi harbiy san'at tarixi, umuman harbiy sohadagi islohotlar haqida qisqacha xulosaviy fikrni Abduqodirga yakunlab bersam, marhamat. Albatta, aynan harbiy san'atni o'rganish bugungi kunda milliy armiyamizni rivojlantirish, uni yuqori darajaga ko'tarishda muhim ahamiyatga ega va bu borada ma'lum bir ishlar amalga oshirilyapti. Mana bugungi kunda endi boya bir o'rtada savolda qisqacha aytib o'tdingiz, bugun qurolli kuchlarimizda holat qanaqa, soni qanaqa deydigan bo'lsak, bugun endi bu juda qiziqarli savol edi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, o'sha Global Power Fire o'sha ma'lumotlariga ko'ra, bu albatta mamlakatimiz tomonidan berilgan. Rasman O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari 65 ming nafarni tashkil etadi. Bu yerda 100 ga yaqin, demak, vertolyotlar
150-tacha demak jangovar samolyotlar, 420-ta o'sha jangovar tanklardan iborat va bu kabi demak qurol-yarog'ni ishlatish va uni demak o'sha zamon talablari darajasiga chiqarish, ularni zamonaviylashtirish borasida bugungi kunda juda keng ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan aynan qo'shinlarni, aynan armiyada xizmat qilayotgan barcha ofitser va umuman serjantlar, barcha shaxs tarkibini axloqiy ruhiy holatini ko'tarish borasida bugungi kunda aynan o'sha harbiy tariximizdan kelib chiqqan holda ma'lum bir ishlar amalga oshirilayotganligini ayrim misollarda aytib o'tirishimiz mumkin. Masalan, 2022-yildan boshlab qo'shinlarda chaqiriqlarni dan foydalanish yo'lga qo'yildi. Aynan bu chaqiriqlar orqali aynan o'sha bitta jamoani, demak, ruhiyatini birlashtirish, ularni ruhiyatini ko'tarish va shu bilan birgalikda, demak, ularni birlashtirish g'oyasi, masalan, asosiy o'rinda mana ajdodlarimizdan qolgan o'sha merosni bitta bir ko'rinishi amaliyotga joriy etilayotganligini aytib o'tishimiz mumkinki, va bu kabi jihatlarning hammasi albatta hali yana ko'p ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Bu aynan bugungi armiyamizni yuqori darajaga olib chiqishda ham muhim ahamiyatga. Yana aytib o'tishimiz kerak, boyagi jihatlar bilan bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari dunyo bo'yicha 145-ta armiyalar ichida 62-chi o'rinda qayd etilyapti. Bu ham juda yaxshi natija. Bu ham yaxshi natija, albatta. Markaziy Osiyoda birinchi o'rindamiz. Rahmat. Ko'rib turganingizdek, aziz teletomoshabinlar, umuman Markaziy Osiyoda harbiy tizim tarixi yoki harbiy san'at tarixi hatto ikkita ko'rsatuvga ham yetib ortmas ekan, ma'lum bir davriy nuqtai nazardan bunga yondashuv bo'ldi. Avvalambor ushbu mazmunli va maroqli suhbatni tashkil qilishda mutaxassislarimizning tashrifiga minnatdorchilik bildirib o'taman. Xush kelibsizlar. Shuningdek, keyingi ko'rsatuvlarda ham sizlarni chorlab qolamiz. Biz bugungi mavzuni studiyamizga tashrif buyurgan mutaxassislar yordamida baholi qudrat yoritishga harakat qildik. Agar sizda ham shu mavzuga oid yoki umuman O'zbekiston tarixiga oid yangi ma'lumotlar bo'lsa, O'zbekiston tarixi telekanali hamkorlik qilishga doimo tayyor. Zero tarixiy savol ko'rsatuvi tarixiy haqiqatlar jarchisi. Omon bo'ling.